nikoh borasida gapirar ekanmiz. Bu ham hayotda uchrab turadi. Deylik, farzand bir dardga chalingan bemor. Yoki yanada chuqurroq aytadigan bo'lsak, yigit zaif. Nima qilyapti ota-onasi? Aytmayapti, dardni yashiryapti-da, birov bilan sovchilik, qudalik qilib birovni qizini olib beryapti. To'ydan keyin qarasaki, bolani yo tutqanoq kasali bor, yoki bo'lmasa zaif. Shu nikoh durust bo'ladimi? Bu bo'yicha alohida butun dunyo ulamolari tomonidan fatvo chiqqan. Ikki tomon, yo kuyov aldab uylansa, yoki qiz aldab erga berilinsa, shar'an o'sha tomon aybdor hisoblanadi va buni e'lon qilinadi. Va to'y xarajatlarini hammasini o'zi yuklash kerak. O'sha odam berish kerak. Yaqinda shunday bir voqea bo'ldi. Yigit uylangan, uylangani, men nikoh o'qiganman o'sha yigitga. Endi men bilmayman, bizga keladi, nikoh o'qib bering deydi, amr ma'ruf qilib bering deydi. Biz vazifa o'roq shu ishni qilamiz. Bir oy o'tmasdan o'sha nikoh qildirgan odam kelyaptiki, o'g'lim deyapti, og'irlashib qoldi, shunga bir dam solib qo'ying deyapti. Endi aytdimki, bir dard, kasallik kelgandir dedim. Borsam uyda yotibdi, qorni ishib ketgan kuyovni. Keyin men aytdim, yaqinda uylanuvdi, nima bo'ldi bu yigitga desam, ya bu dedi, yoshligidan jigar kasali dedi. Yoshligidan jigar kasali dedi. Uylantirdik dedi. Shu yaxshi bo'lib ketarmikan dedik, ikkinchidan shu haligi siz ketmasin. Nima deydi uni? Haligi kuyov kiradigan joyda. Go'shangasiz ketmasin deb uylantiruvdik, og'irlashib qoldi deyapti. Bir haftadan keyin haligi bola o'lyapti. Masalaning nimaligini men nuqtasini aytmoqchiman. Mana oranglarda aksariyatlar oila qurgansizlar. Qiz farzandinglar bora. Qizi tarbiyasi osonmasa, birovda ehtiyot qilib, paxtan ichida saqlaganday saqlaysiz. Tarbiya berasiz, odob axloq berasiz. Xorazmda bilmayman. Kelin tomonga og'irlik tushadimi yo'qmi? Toshkentda 80-90% kelin tomonga og'irlik tushadi. Urf shunaqa ekan. Qizingizni beryapsiz-da, bir oydan keyin kuyovingiz o'lyapti. Qizingizni beryapsiz-da, bir haftadan keyin gap chiqyaptiki, kuyovni tutqanoq kasali bor ekan. Kuyov chekar ekan, narkoman ekan, kuyov zaif ekan. Ko'tara olasizmi shuni? Butun umringizni oxirgacha qalbingiz, ko'zingiz yig'lab o'tadi. Qizimmi, baxti poymol bo'ldi deysiz. Nimaga? U yerga tekkan qizga aylanadi endi u. To'g'rimi? Shariat o'shanaqa bo'lmasligi uchun aytyapti-ku, deyapti. Darding bormi, kasaling bormi, nikohlanma deyapti. Nima uchun? Bir insonning aziz qizini baxtini poymol qilma deyapti. Shariat shu. Yomonmi shu gap? Noto'g'ri gapmi shu? Shu eskilikmi shu? Ikkinchi bir taraf, o'g'il tarbiya qilayotgan inson. O'g'lini tarbiya qildi, o'qitdi, institutlarda o'qitdi, ishlik qildi, uylik qildi, yaxshi niyat bilan bir joyga sovchilikka bordi. Qiz taraf maqtadi, malika qilib uzatdi. Uylangandan keyin 3 kundan keyin qarasa, kelini tutqanoq kasali bor ekan. Siz o'g'lingizni yaxshi niyat bilan uylantirdingiz. Keliningiz shunday chiqdi. Siz uchun xursandchilikmi bu? Mayli, ajrashib o'g'lingiz yana uylanar, lekin baribir sizni tarixingiz uchun, sizni hayotingiz uchun o'g'il dag'aldi u. Ana shariat aytayaptiki, kuyov ham, kelin ham hayotda jabr ko'rmasligi uchun bunday bemorlik bo'layotgan bo'lsa, buni yashirib to'y qilish, nikoh qilishlik shariatda mumkin emas deb kitoblarimizda yozilyapti. Undan keyin sizlarda bo'lmasin, lekin hayotda bor, bizni bu kameraga olyapti, ko'p inson eshitadi. Sizlarda bo'lmasa boshqa viloyatlarda bordir. Bugungi kunda fosit bo'lgan, botil bo'lgan, ya'ni mutlaq mumkin bo'lmagan va nikoh qilsa-da nikoh o'tmaydigan nikohlar bor. U qanaqa desa, chet elda ishlash uchun qizlarini g'ayri dillarga erga berayotganlar. Qaysi millatga berayotganini aytmayman, mayli, o'zingizlar bilasizlar. Qizini beryapti o'shanga, ahli kitobga. U yahudiymi, nasroniymi, otashparastmi, butparastmi yo dinsizmi farqi yo'q. Nima uchunsa ishlab pul topish uchun deyapti-da, go'yoki O'zbekistondan nikohlab beryapti uni. Mingta domla kelib, ming marta nikoh o'qisin, nikoh bo'lmaydi. Yigit ahli kitobdan uylanishligi mumkin. Alloh Qur'onda ruxsatini berdi. Musulmon yigit nasroniy yoki yahudiyga uylanishi mumkin. Lekin muslima qiz
Yahudi yoki Nasroniy yerga tegishga haqqi yo'q. Nikoh nikoh bo'lmaydi, zino bo'ladi, harom bo'ladi. Lekin bugun dunyoning matohlari deb ba'zi bir qizlar, ba'zi bir ota-onalar shunga rozi bo'lib qizini g'ayridillarga oila qurishga ruxsat beradi. Bu ham shariatimizda mutlaq mumkin bo'lmagan narsa.